Urganch shahar pochtasida va tuman pochta shoxobchalarida o'z faoliyatini olib borayotgan aviakassalarni kim ham bilmaydi deysiz. Boshqa aviakassalardan farqi shundaki, bu yerda xizmatlar yuqori innovatsion texnologiyalar asosida olib borilmoqda. Tezkorlikda kafolatli, har mujoz ko'ylini topa oladigan aviakassalar Yangiariq, Bog'ot, Xonqa, Xizrasp, Yangi bozor tumanlarida ham namunali tashkil etilgan. Pochta xizmatlari ham shu yerning o'zida maqtashga arzigulik darajada tashkil etilgan. Xohlagan davlatingizga Rossiya, Turkiya, Qozog'iston va boshqa davlatlarga bemalol chipta sotib olish mumkin. Urganch shahridagi polvon do'kon yonida yaqinda o'z faoliyatini boshlagan Sanjar O'rozboyev zamon talablariga mos aqva deraza romlar ishlab chiqarish sexini tashkil qildi. Aynan Germaniya va Turkiya davlatlaridan keltirilgan sifat darajasi yuqori profillar, turli xil aksessuarlar juda xaridorgir. Avtomat aqva darvozalar, jalyuzilar, choyxona, ofis do'konlari uchun eshiklar va zamon talablariga javob beradigan Yevropa standartlari asosida Zimo Engelberg turdagi profillar ham aynan shu yerda mavjud. Har qanday mijozni ko'ngliga yo'l topa oladigan tadbirkor Sanjarbek bugundan yana yangi izlanishda. Biz ham unga omadlar tilaymiz. Urganch shahri sanoatchilar ko'chasidagi Profnastil sex va tunika bond sexida mehnatkash inson Ikrom aka shogirdlari bilan birgalikda har xil turdagi shipir mahsulotlari va labo tirkamalarini tayyorlashmoqda. Tadbirkorimiz Ikrom aka hozirda yanada zamonaviy uslubni qo'llagan holda ish olib bormoqda. O'z shogirdlari bilan birgalikda olib borilayotgan hamkorlik xalq ishonchini topa bilgan. Endilikda tadbirkor yanada ish faoliyatini kengaytirish rejasida el-yurt xizmatini qilish orzusidagi tadbirkorga omad va zafarlar tilaymiz. Xiva tuman sayyod qishlog'i Qutlug' qadam mahallasida ham har xil turdagi quvurlar, pol, bitonlar ishlab chiqarilmoqda. Rahbar Ortiqboy Bardiyev qishloq yoshlarini ham hunarli qildi. Mustahkam, ko'p yillarga chidamli, kafolatli quvurlar bugun mijozga ham ma'qul bo'lmoqda. Xalqqa ishi manzur bo'lgan tadbirkor bugun yana izlanishda. Arzon va sifatli tayyor beton quvurlar endilikda boshqa viloyatlarga ham yetkazilmoqda. Biz ham Ortiqboy akaga katta muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Xiva shahri gazchilar mahallasidagi Bilol Diyorbek oilaviy korxonasiga qarashli nonvoyxona ham yilimizga munosib xizmat ko'rsatmoqda. Har xil katta kichik mazali jizzali patirlar, go'shtli nonlar tayyorlab mijozlar qalbini topa bilgan qahramonimiz bugun yoshlarni ham shu qatori ishli qildi. Ana shunday xalq manfaatlari yo'lda jon kuydirayotgan tadbirkorlarning ishi ham barokatli bo'laveradi. Biz ham qahramonimizga ulkan zafarlar tilab qolamiz. Xiva tuman sayyod qishlog'idagi 72 sonli fermerlarga yoqilg'i tarqatish shoxobchasi ham ibratli ishi bilan fermer, bog'bon va aholiga namunali xizmat ko'rsatmoqda. Yoqilg'ini o'z vaqtida tarqatib, o'z vaqtida dala boshiga yoqilg'i yetkazib berishda jonbozlik ko'rsatishmoqda. Ularning mehnatsevarligi albatta dalalarda ishning unumi bo'lishidan darak beradi. Qo'shko'pir tumani Shovot yo'l bo'yi chap tarafida Hayitboy Rahimovga qarashli gilam yuvish shoxobchasining ham xizmatlari juda maqtovli. Arzon sifatli tezkorlikda gilam yuvish xizmatlarini kuzatsangiz, eski gilamlar xuddi avvalgidek yap-yangi qiyofa kashf etganning guvohi bo'lasiz. Albatta, xalqimizga munosib xizmat qilish burchimiz, deydi tadbirkorimiz. Tadbirkorimizga el xizmatidan sira charchamang deb qolamiz. Urganch shahrida Daritali yonida nomer 1 magazinini kim ham tanimaydi deysiz? Rahbar boshchiligida har xil turdagi un mahsulotlari xalqimizga arzon va sifatli ravishda taqdim etilmoqda. O'z mahsulotlariga kafolat bera oladigan tadbirkor bugun Daritalining o'ng tarafida ham katta do'kon tashkil qildi. Butun xorazmliklarni o'z sifatli mahsulotlari bilan ta'minlayotgan ana shunday tadbirkorimiz yana yangi izlanishlarda. Yoshlar atrofida mamnunlik bilan ish yuritishmoqda. Vaqtida oylik maoshlari berilib boriladi. Ayniqsa mijozning qalbini topa bilishi va sifatli un mahsulotlari tufayli bu yerga Buxoro, Samarqanddan ham xaridorlar kelib un xarid qilishar ekan. Tili shirin, qo'li ochiq tadbirkorimiz muhimi el koriga yarab tashabbuskorlikda ish yuritmoqda. Biz ham unga ulkan zafarlar tilab qolamiz. Qo'shko'pir tumanida Misha Metal Service mas'uliyat cheklangan jamiyat ham ibratli ishi bilan ko'zga tashlanmoqda. Rahbar Madrim Abdurimov temir darvoza va arg'imchoq, har xil turdagi skamenga, naves, zinapoyalarni mijozlar xohlagandek tayyorlab bermoqda. Bundan tashqari plastikdan tayyorlangan har xil eshik romlar bilan ham har ko'ngilga yoqa oladigan zamonaviy uslubda eshiklar yaratmoqda. Endilikda faoliyatini Qo'shko'pir tumani Katta dehqon bozorida ham olib borayotgan tadbirkorimiz Yevropacha mebellarni oshxona
xona jihozlarini, ofis, mehmonxona, xonadonlarga mos sifat darajasi yuqori turli xil boshqa mebellardan ajralib turadigan mustahkam mebellar yaratmoqda. Tadbirkor bugun 4 oydan 6 oygacha hech qanday kreditsiz, foizsiz tayyor mebel yoki temir darvoza, derazalarni pulini bo'lib to'lashga taqdim etmoqda. Ayni chog'da xalqni o'ylaganning ham omadi qo'sha-qo'sha bo'laveradi. Bu savobli ish esa uni yanada rivoj topishiga olib kelmoqda. Tadbirkorning har bir yaratilgan mehnat mahsulotida go'zalligi, takrorlanmas o'zgacha olamni ko'rish mumkin. Ustaning har bir qilgan ishida zamonaviylik to'solgan. Bugun qahramonimiz yurtimizda yaratilgan imkoniyatlardan juda-juda mamnun. Shu o'rinda u muhtaram prezidentimizga o'z minnatdorchiligini bildirib o'tdi. Biz ham tinib-tinchimas o'z orzusi sari dadil qadamlar tashlayotgan qahramonimizga omad va rivojlar tilab qolamiz. Urganch shahar Yangiariq yo'l bo'yida joylashgan Dilmurod Rasulovga qarashli aviakassa ham chet elga ketishni ixtiyor etgan mijozlarga arzon chiptalar sotuvini tashkil etgan. Ayniqsa kafolatli tezkorlikda bir zumda mijozlarni kuttirmasdan o'z vaqtida xizmat ko'rsatayotgan aviakassa xodimlarining shijoatkorligi xaridorlarni mamnun etmoqda. Shirin so'z mijozlarni kulib qarshi oladigan xodimlar xalq bilan hamnafaslikda ish olib bormoqda. Albatta, har qanday holatda ham ular mijoz talabi bilan ish ko'rishadi. Dunyoning xohlagan mamlakatlariga Rossiya, Qozog'iston, Turkiya, London barcha yo'nalishlarda chiptalar tashkil etilgan. Bugungi zamonamizning har bir nafasida bunyodkorliklar namoyon bo'layotgani hech kimga sir emas. Bugungi tadbirkorimiz ham zamonamizga mos va xos turli xil faoliyat turini namoyon etmoqdalar. Butun dunyo bo'ylab tan olingan natijadoy patologlar ham ayni damda har bir xonadonda o'z go'zal dunyosini yaratmoqda. Urganch shovot yo'l bo'yi birinchi bekat orqa tomonida Sirojiddin Zaripov ham Stresteron nomli natijadoy patologlar olamini yaratdi. Har xil turdagi, har bir kishi didiga mos rang tasvirlar mo'jizaviy dunyoni kashf eta olgan patologlar aynan Surojbekning qo'l mehnati bilan yaratilmoqda. Siz tanlaysiz, biz qalbingiz zabt etamiz, dedi tadbirkor. Bu yerdan ofis, uy, xonadonlar, firma yoki bog'chalar, kafe, oshxona, choyxona, to'yxonalarga ham mos rang tasvirlar tushirilgan patologlarni topa bilasiz. Ha, xalq xizmatida bo'la oladigan ana shunday qalbi go'zallikka to'la zamondoshimizga biz ham omadlar tilaymiz. Shovot tumani Komiljon Otaniyozov ko'chasidagi stomatologiyaning faoliyati ham barchani xushnud etmoqda. Bosh rahbar Jahongir Sattorovning xizmatlari stomatologiya sohasidagi izlanishlari dardlarga davo bo'lmoqda. Tish kasalliklarining barchasi, tish olish, tish qo'yish, protezlash, qiyshiq tishlarni to'g'irlash barcha-barchasi oliy darajada amalga oshiriladi. Zamon talablariga to'la javob bera oladigan klinika har bemorga davo bo'la oladi. Bugun Jahongirning otasi Davlatyor Sattorov ham aynan shu yerda bemor stomatologik yordam ko'rsatmoqda. Qaytgancha ular klinika nomini Go'zal hayot deb nomladi. Chunki har bir insonga go'zal hayotning lazzatli onlarigina tatiydi. Ayniqsa sog'lom bo'lsagina. Bugun ular klinika faoliyatini ham kengaytirdi. Biz ham ularga omadlar tilaymiz. Urganch shahri gipermarket ro'parasidagi Leon optikalari ham bugungi kunda ko'z nurlari xiraligidan aziyat chekayotgan mijozlar qalbini tushuna olgan holda ish olib bormoqda. Ko'pgina bemorlar shifokor tavsiyasiga mos ko'zoynaklar olishga kelishadi. Bunda esa Dilshodbek Baltayev astoydil ularga mos ko'zoynaklarni to'g'ri tavsiyalari bilan taqdim etadi. Bugun faoliyat turi kengaydi. Leon ko'zoynaklari har xil turdagi linzalari bilan ham oldinda. Yaqinda quyosh hamda kompyuterlar uchun ham taqiladigan ko'zoynaklar sotuvini tashkil qildi. Albatta, bu yerga kelgan mijozlarning har biri ham Dilshodbekning xizmatidan juda mamnun bo'lmoqda.